kanalingizdan yoki o'zimiz mijozlardan kelishadigan bo'lsa, mashinani 8,5 million so'm bilan ham chiqarib beramiz hozir. Aka, oma aytib qo'yay. Aldab odamni chaqirib olmayapsizmi ish qilib aka? Aldashovmiz, aldashov. Nech pul bilan chiqaryapsiz? 8,5 million so'm bilan chiqarib beramiz. 8,5 million so'm bilan Nexia. Akalar, olib ketinglar mana sizlarga bosh to'lov. Shuni bitta pasport 8,5 million bo'lsa bo'ldi. Kserokopiya, pserokopiyaga pul olinmaydi. Yo'q, yo'q. Gap yo'q aka. Jigarlar murojaat qilasizlar. Mumkin emas. Nech pul bu aka? Xo'p, buni aka hammasini aka 1 million 1 million tushirib aytaveraman bo'lmas. Shuna qiling aka. Qiynamay, o'zimni ham qiynamay. Na, unda o'zingiz bilasiz, ajratasiz 2018 119 ming yurgan boshqa shokolad. Shunga ham qilib qo'ygansiz. Shunga ham qilib qo'yilgan. Maladis. Benzinmi bu, gazmi? Gaz. Gazlari bor do'stlar, yurgani ko'rdinglar jigarlar, polik molik hammas bilan. Bu MX pozitsiyada do'stlarim, murojaat qilib. 400 ming bilan do'stlar, 2015 60 ming yurgan. 60 ming yurgan? Yurganiga javobi bunaki? Javob, javob. Tekshirib olaversin hali bu joyga. Albatta. Ana aka, benzinda yurgan. Benzin telefon qilasizlar, benzinda yurgan do'stlar. Qo'lga to'xtat bu. Telefon qilib aloqaga chiqib, orqa tomonlarini ham bitta ko'ryapsizlar do'stlar. Aka, bizda O'zbekistonda 8 ta viloyatda filialimiz bor. Aha. Vodiyda 2 ta, Andijon bizda. Aha. Xo'p, Farg'onadan ham kelib olishaveradi. Asosan klientlar Farg'onadan o'tib bo'ldi. Samarqand, Termiz, Qarshi, Buxoro, anaqada. Endi aka, video davomida yana bitta narsalar savollar berib ketaman, ha, bular. Mana Spark'da ham bitta ko'rsatib olaylar. Buning yili necha aka? 2014 bunimiz yili. Bu 14. Kraskasi chi? Kraskasi toza, benzinda 175 ming yurgan. Bir kishi. Damas, olib ketinglar jigarlar, hamma yo'q joy joyda. Aka, xudo. Endi o'zidan qolar gap yo'q aka, hamma bir so'm pul topishing qancha qiynalar. Keladi, ko'radi, yoqqan mashinasidan kraskasi chiqib qolsa qancha o't beramiz, ayting. O't beramiz aka, kraska agar biz aytgan joydan tasdiq. Ha, bo'laveradi. Nur Muhammad aka, yaqinda do'stlar, Damas ham xuddi shunaqa ko'chalarda Damas keldi deb sotilib yuradi. Biroq to'xtang endi. Bugun sizlarga eng zo'r videolardan birini ko'rsatamiz do'stlar. Pul topar ichida Damazdamiz. Rushni torting, brat. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Aka, bu tomonga o'ting-da, quyosh qarama-qarshi yomon ko'rinib qolmasin. Do'stlar, bugun xudo xolasa sizlar bilan jigarlar Nasiyaga mashina beradigan joyga kelganmiz. O'zlaridan qolar gap yo'q, sizlar uchun foydali video chiqaryapman. Videoni boshda like deb bosasizlar. Nur Muhammad aka bilan gaplashib qo'ydim. Aka, xudo xolasa narxni. Xudo xolasa. Sensiz yoz, yoz emas. Sizlarga yoz mavsumi uchun sifatli yig'iluvchan basseynlarni taklif etamiz. Kunlar borgan sari isib bormoqda. Tez orada uyda siz va farzandlaringiz jazirama issiqda qiynalmaslik uchun basseynlarga buyurtma bering. Jajji bolajonlaringiz uchun shinamgina basseynlar hamda qo'shimcha juda ham ajoyib bo'lgan igrushkalardan tortib, o'zingiz, yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringiz uchun shunaqangi katta razmerda stokali basseynlarimiz mavjud. Asosiysi, ushbu basseynlarimizni O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Andijon shahri markazi bo'ylab yetkazib berish hamda o'rnatib berish xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Zakaz berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Chotki qilib berasiz. Arzon qilib mashina qilib beradi. Eng arzon mashinamiz necha puldan aka? Eng arzonimiz 6 million 400 ming so'm bilan chiqadigan bor aka. 6 million 400 ming so'mga do'stlar nima olyapti hozir? Bozorga chiqsangiz, buqani ham bilmaydi, to'g'risi bir qo'yib qo'y olishinglar mumkin, ata o'najin do'stlar bular, lekin sizlarga butun boshi mashinani hozir ko'rsatamiz, jigarlar. Hozir do'stlar, bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Va savollar bo'lsa, video davomida albatta kommentariyga yozib ketsanglar, javob berib o'tib ketamiz aka. Aka, bitta narsaga kelishib olaylik. Mahmudjon kanalidan oldin bo'lsa, imkon qadar chotki qilib berasiz. Xolos. Keyin videoda aytilgan narx bu yoqqa kelgandan keyin bir xil bo'lishi. O'zgarmaydi, bir xil bo'ladi. O'zgarmaydi, xudo xolosa do'stlar, bir xil bo'ladi, ko'rasizlar. Beravering aka, kamera, rahmat sizga. Do'stlar, birinchi o'rinda videoni boshlashdan oldin sizlarga Nur Muhammad aka bilan lokatsiyani akajonim tushuntirib qo'ying bitta o'z. Xo'p, joylashgan joyimiz aka Namangan shahri, Do'stlik buyum bozori bu yoqda. Aha. Shundoqini qarshisida Mogo avtolizing. Mogo do'stlar avtolizing. Bu yoqda Globus katta apteka bor, hamma biladi. Aha. Shu yerda yashaydigan aholi aytsa yo'naltirib yuborishadi shu yerda. Hurmatli vatandoshlar, videoni boshda aytib qo'yay. Issiq-issiqdimasdan sizlarga videoni qilyapmiz. Chotki qilib imkon qadar do'stlar chiroyli qilib layklarni bosib kommentariyaga fikrlar qoldirish esdan chiqmasin. Aka, Damazdan boshlaylik. Damaz bilan keldik. Damazdan boshlaymiz, shepim. Albatta, albatta. Mana do'stlar, sizlarga Damaz. Oila boqar, pul topar do'stlar.
qiz chiqarar, o'g'il uylar sizlarga damas so'raganlarga. Necha buning aka? 2018-yil aka. 2018 kraskasi qanaqa? Kraskasi toza, xudo xolasa, zo'r. 122 000 km yurgan. 122 000 km yurgan do'stlar. Xudo xolasa behijolat. Mosda ovozi bormi aka buni? Yo'q, moslari zo'r. Moslari zo'r. Kelib ko'rib, haydab ko'rib, yoqsa olishadi. Keladi, ko'radi do'stlar. Mashetni o'zida haydab ko'rasiz. Eshiklarimiz shunka bo'lgan. Yoqsa olasizlar. Eshiklari shunka. Gap so'z yo'q. Balonlarimizni do'stlar ko'rib turibsizlar holatlarini, ko'rinishlari. Benzin gaz yuraveradi aka. Yuraveradi. Benzinda ham, gazda ham yuraveradi. Nech pul buni narxi aka? Aka buni 11 million so'm boshlang'ich to'lov bilan chiqarayotgan edik. Aha. Agar sizni kanalingizdan kelib olaman deysa 10.5 million so'm qilib beraman shu. 10.5 million so'mga damas. Do'stlar, 1000 dollar emas, jiganlar 10.5 million so'mga damas olib ketinglar jiganlar, hamma yo'q joy joyda. Aka, xudo xolasi texnik holat hamma uyga javob berasiz-da. Zo'r, xudo xolasi. Ko'rib, ko'rsatib, o'zlari yoqsa olishadi bu. Nima dokument ketadi shu bunga? 2 dona pasport. 2 dona pasport. Keladi. Bo'lari bo'ldi. Qancha muddat ichida olib chiqib ketadi? 2 soat, 3 soat. 2 soat, 3 soatda do'stlar minib olib chiqib ketadi. Murojaat qilamiz deganlar. Ana endi do'stlar Spark so'raganlarga Sparklarimiz ham bor ekan bu yerda. Aka, Sparklar nima deyapti endi? Nech pul narxlari krasnikida? Bu Sparkimiz aka, bitta petnosi bor. Aha. Avtomat 2015-yil 160 000 yurgan. Avtomat 160 000 yurgan. Propanda. Mashina propanda. Va, mana sizlarga. Imini opa xonlar ham kuzatardi. Opalar sizlarga avtomatdan kelib qopti bitta. Bosib qo'yilarlardi. Yurish turishi, xudo xolasa holati yaxshi aka buni. Benzindan zo'r yuradi propanda. Mashina do'stlar, benzindan zo'r ekan yuradi. Tayyor propanlari bilan deyapti. Asosiysi propan tablet, tabletga bagajlar ham sizlarga bonus jiganlar. Tanlov o'zingizlarda. Necha pul bu aka o'zimizkilarga, Mahmudjon kanaliga? Aka, oldin 2400 bilan chiqarib berganmiz. Aha. Kelsa 20 million bilan chiqarib beramiz. Yixi, do'stlar. Shunaqa narxga tushib ketdimi? 20 million so'm bosh to'lov bilan sifat. Yilning necha dedingiz buni aka? 15. 15. Endi aka, video davomida yana bitta narsalar savollar berib ketaman, hamma bilasiz. Mana Spark'da ham bitta ko'rsatib olinglar. Buning yili necha aka? 2014 bunimiz yili. Bu 14. Kraskasichi? Kraskasi toza, benzinda 175 000 yurgan. Bir kishi minga. 175 000 yurgan kraskalar toza. Qadoq o'ylari. Benzinda do'stlar. Salonlarimiz ham mana ko'ringlarchi, holat ko'rinishlari. Bemalol. Orqa tomonlarini ham ukam deganlarga bitta ko'ramiz do'stlar. Orqa tomonlarini ham holatlari murojaat qilasiz do'stlar. Yaxshi choq qismlari. Gaz qo'yib yechilmagan aka, faqat benzinda yurilgan. Aha, mana aka. Zapaska. Gaz qo'yib yechilmagan, benzinda yurgan, benzinda yuradigandan. Buni necha pulga beramiz, chef? Buni aka 19 million so'm bilan chiqarmoqchi edik. Aha. Hozir 18 million 200 000 so'm bilan chiqarib beramiz shuni. Mana do'stlar, yana bitta zarariga ukam beraveramiz deyapti. Kraskalari behijolat. Xudo xolasa. Qarang, mana shu yerda turgan Muhammad aka. Mashinalar, xudo xohlasa kraskalari behijolat deyapsiz-a? Albatta. Endi o'zidan qoladigan gap yo'q aka. Hamma bir so'm pul topishing qancha qiynalar. Keladi, ko'radi, yoqqan mashinasidan kraskasi chiqib qolsa qancha o'tib beramiz, ayting. O'tib beramiz aka. Kraska agar biz aytgan joydan tashqari chiqsa, o'sha boshlang'ich to'lov bilan o'tib beramiz. Addushi. Kelishdik do'stlar, eslab qo'yinglar, muammosi yo'q, tekshirib olaverasizlar. Yana bitta narsa, ko'pchilik so'rayapti aka. Avtomashinani xarid qilaman, lekin o'zim Rossiya, Germaniya, Polshada ishlab yashayman aka. Dadamga olib berib qo'ysam, muammosiz chetga chiqa olamanmi deganlarga nima deymiz? Qanaqa muammo yo'q, cheklov yo'q aka. Aha. Oylik to'lovlar vaqtida bo'lsa, hech qanaqa cheklov yoki hali qarshilik boshqa hech nima yo'q. Gap yo'q. Muammosiz xohlagan ishlarini qilib, oylik to'lovni vaqtida qilib yursalar bo'ldi. Tushunarli. Nomimda kredit bor bo'lsa-chi desa, nima deysiz? Endi kreditlari bo'lsa, buni tekshirib ko'ramiz aka. Tekshirib ko'ramiz. Muammosiz to'lagan bo'lsalar qilib berishimiz mumkin. Chorak spiskaga tushmagan bo'lsa qilib bersak bo'ladi. Albatta. Gap yo'q. Jiganlar, bemalol murojaat qilinglar, sharoitga qarab olib ketsanglar bo'ladi do'stlarim. Telefon qilinglar. Nexia 2 bizning kanal o'zi yaxshi ko'radi jiganlar, mana sizlarga. Necha buning aka? 2015. 15. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza, faqatgina mana kalinkasida ozgina petnolari bor, aytdi. Aha. Mashinada buni bilasiz, toshbosh otadi. Petnolari bor. Buni motor hadavoylari joy-joyda amaki? Xudo xolasa zo'r, super konditsioner, Sonus motor. Super konditsioner, Sonus motor do'stlar. Salonlari, mana barlarimiz ko'ryapsizlar, holatlari. Akalar magnitofonlarda ham ko'rib turibsizlar. Mutomonlarni ham ko'rinishlari chiroyli qilib kelishtirib beramiz do'stlar. Murojaat qilinglar akalar, mana. Buni metani bor aka? Bor, bor, 100 tali metani. Motori Sonus gibrid. Albatta. Mana do'stlar, motorlari Sonus gibrid ekan. Muammosi yo'q, motor hadavoy benzin. Yo'q, zo'r, zo'r. Haydab ko'rib tanlab olishaveradi aka. Buni necha pulga berasiz? Mahmudjon kanali uchun aka bitta. Xo'p, Mahmudjon aka buni
Xo'p, qarang. Oldin faqat 20% bilan berganmiz bularni. Aha. Sizning kanalingizdan yoki o'zimiz mijozlardan kelishadigan bo'lsa, mashina 8,5 million so'm bilan ham chiqarib beramiz hozir. Aka, oma aytib qo'yay. Aldab odamni chaqirib olmayapsiz, hamish qilib aka. Aldashamiz, aldashamiz. Nechpul bilan chiqaryapsiz? 8,5 million so'm bilan chiqaryapman. 8,5 million so'm bilan Nexia. Akalar, olib ketinglar mana sizlarga bosh to'lov. Shuni bitta pasport 8,5 million bo'lsa bo'ldi. Kseriko-pepseriko-pega pul olinmaydi. Yo'q, yo'q. Gap yo'q aka. Jigarlar murojaat qilasiz. Aka, kelgan to'lovlari qanaqa bo'ladi uni? 1 yilda to'laydimi, 5 yilda to'laydimi, qanaqa bo'ladi? 1 yildan 5 yilgacha muddatga bo'ladi, o'zining imkoniyatlariga qarab. Aha. Boshlang'ich to'lovni qilishadi. Masalan, 3 yilga olishsin yoki 5 yilga olishsin. Xo'p. Xohlasa 5 yilga olib turib, e'tirof qilib yutsin. Aha. Qulay tushadi. Masalan, 5 yil sudrab yurishmaydi-yu, 3 yilda qutulib qo'yishsa, 3 yillik kan narxi bo'yicha yopiladi. Gap yo'q, ko'ngil ham to'q bo'ladi shunda. Albatta. Gap so'z yo'q. Shuncha. Bo'laveradi. Radnoylar, o'tgan safar sizlar bilan gaplashuvdik. Mahmudjon Nexus 3 dan ham qo'ygin dedi. Mana jigarlar, Nexus 3 dan ham qo'yyapmiz. Like bosib tursanglar, bosaveramiz aka. Yili necha ekan buni? 2016. Kraskasi. Kraskasi buni ham bir ikkita joyda petnosi bor aka. 2016 do'stlar, dekabr. Avtomat. Bu o'sha bejiviy salon. Bejiviy salon. Hali trenddagi Nexus 3 lardan ekan. O'zining ishqvozlari bor buni. Shu o'zining ishqvozlari bor ekan jigarlar, orqa qulf ekan. Gazi bormi aka buni? Bor, bor. Ko'rsataylik gazlarini. Yurgani qancha dedingiz aka buni? 180 ming Mahmudjon aka. 180 ming do'stlar, ko'rib turibsizlar, mana orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Mashina avtomat. Ayol kishilar ham bemalol olsa bo'laveradi, muammosi yo'q deganlar. Bu necha pul aka? Hop, aka buni o'zingiz bilasiz, 3000 dollar bilan chiqarmoqchi edik. Aha, aha. 3000 dollar boshlang'ich to'lov qo'yilgan. Hozir skidka deysizmi? Ha. Sizdan keladigan mijoz deysizmi? Aha. Siz aytib kelishsa, siz kanalingizdan kelishsa, mashina 2,5 ming bilan chiqarib beramiz. Demak, bizni kanaldan kelganlar uchun 500 dollar yana minusiga berib yuborasiz. Like bosib do'stlar, qo'llab-quvvatlanglar. Mana sizlarga akancha ating necha pullardan chiqarib beryapsiz buni? 2,5 ming bilan chiqarib beramiz. 2,5 ming bilan do'stlar, bitta pasportga 5 yilgacha bemol 12 viloyatdan murojaat qilib kelsanglar bo'ladi do'stlarim. Bitta yoki ikkita. Bitta yoki ikkita bo'lib qolishi mumkin. Aka, yana bitta narsa, ko'pchilik mana hozir biz Namanganda siyomga qilyapmizda, Qashqadaryo, Buxoro, Jizzaxdan ham bo'ldi-da endi ko'rayotganlar. Savol beradi, fayli bo'lmi? Aka, sizlar faqat nima vodiyda ishlaysizlarmi? Bizda ham filiallar bormi deganlarga gapirib o'ting, aka. Aka, bizda O'zbekistonda 8 viloyatda filialimiz bor. Aha. Vodiyda 2 ta, Andijon bizda. Aha. Hop, Farg'onadan ham kelib olishaveradi. Asosan keladigan Farg'onadan bo'lib qoldi. Samarqand, Termiz, Qarshi, Buxoro, anaqada Navoiyda va Toshkent shahrida Sergelida filialimiz bor. 8 filialimiz bor. Qaysi viloyat yaqin bo'lsa, borib olishaveradi. Gap yo'q. Gap so'z yo'q. Jigarlar, murojaat qilasizlar. Lekin albatta do'stlar, YouTube'dan ko'rib keldim deylar, hamma viloyatdagi filiallar chiroyli qilib bonuslar qilib beradi. Bu yoqdan ko'ngilni to'q qilamiz aka. Tak, mana endi sizlarga o'sha eng arzoni qaysi kashindan boshlaylikmi? Eng arzoni 792 ming. Qaysi monom aka? Birinchi turgan. Nech pul bu jonivor jon aka? Bu jonivorni, ya, eng arzonimiz bu aka. Eng arzoni bunisi. 2 million. Bu yili nechchi buni aka? Bu 2017. 2017. To'tta yumshoq archa balonlar do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, imperial balonlar jigarlar. Tanirovka orqaga qilib qo'ygan. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi shu bitta joyda kraskasi bor. Qada o'ylanib qo'yib qo'yganmiz. Do'stlar, kraskasi bor. Mana ko'rsangiz, zapchaslar turibdi, eski zapchas. Jigarlar, keladigan odamiga qada o'ylarini qildirib qo'yganmiz. Hamda avtomashina mana orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, holatlari, balonlari ko'rib turibsizlar, murojaat qilaverasiz jigarlar. Bemol telefon ser bo'laveradi. Motor qada o'y bexijolat aka. Holat zo'r, ha, ko'rib olishadi. Nech pul bu bilan aka? Buni 7 milliondan berganmiz aka. Aha. Hozir sizga 6 million 600 ming so'm bilan chiqarib beramiz keyingilar. 6 million 600 ming so'm bilan do'stlar chiqarib beramiz. Gap so'z yo'q. Buni chaki? Buni 6 million 400 ming so'm bilan chiqaramiz. 6 million 400 ming bilan do'stlar 2015 60 ming yurgan. 60 ming yurgan? Yurganiga javobi bunaki? Javob, javob. Tekshirib olaversanlar bu joyga. Albatta. Ana aka, benzinda yurgan. Benzin telefon qilasizlar, benzinda yurgan do'stlar. Qo'lga tutdi buni. Telefon qilib aloqaga chiqib, orqa tomonlarini ham bitta ko'ryapsizlar do'stlar. Matiz so'raganlarga do'stlarim, mana ko'rishlaringiz mumkin, holatlari murojaat qilaverasiz. Nech pul bilan chiqadi aka bu Mahmudjon kanaliga qilib bering bir bonus obunachilarga, xalq mazaqsin. Hammasi bonus bilan bo'lyapti aka o'zi. Bo'ldi aka, nech pul bo'lyapti? 6 million 400 ming so'm bilan chiqadi mana. 6 million 400 ming so'm bilan do'stlar, eng arzoni Matiz so'raganlarga.
Nurmuhammaddagi hozir sizlarda nalichda nechinchi yilgi mashinalardan boshlanadi aka hamas? 2014, eng pasti 2014. 2014 eng pasti. Bitta savol bor-da, nima uchun mashinaga eng oxirgi 10 yillik mashinani olasizlar sizlar? Oxirgi 10 yillikni olishimiz sababi aka, nima desa bo'ladi, qulay variant hisoblanadi o'zimizni o'rta qatlam fuqarolarimizga, sababi banklar 2017dan yuqorisini beradi. Narx qimmat bozorda. Biz 2014dan bu yog'ini berganimiz sababi narxlar qulay, bir cho'ntak bo'lib. Olsa imkoni bor-da. Mashinada yana bitta narsa bor-da, Nurmuhammad aka. Masalan, hozir mana 2017 Matiz mana 15 ta aytyapsiz 6 million 400 ming deb. 15 mi buni bilim? Ha, 15. 6 million 400 bosh to'lov bilan chiqadi deyapsiz aka. Mashinani o'rniga masalan 2006 nimi, 2008 yilgi mashinani olib kelib turib, 300 dollar bilan mashina chiqarib bersiz bo'ladi-yu xalqqa. 200 dollar bilanmi? Nimaga shuni ishit qilmaysizlar? Men shunga aytib qolaman. Yo, bo'ladi aka, endi 2003, 2010, 2011 ham deb ko'pchilik keladi-da. Qachon mashinam bor-u, yangilayman deb. Endi u mashinalar o'zi qiladigan xizmatini pashti qilib bo'lganda aka. Chunki 2014 dan bu yog'i bir normalni yurganini ham bilasiz probeglarimizga. Bilaman, bilaman. Maksimal 150, 160 minggacha olamiz. Bir xizmat qilish kerak-da, olgan odam. Gap yo'q. Bitta ustadan chiqmay qo'ysa, to'g'ri aytyapsiz. Demak, buni olgandan keyin ustma, ustama usta yurish yo'lida tursin bo'lsa, maza qilib minsin deb xalq uchun bu yana ham sizlar uchun chotki qilib deganlar. O'zlaridan qolar gap yo'q. Bitta mashinani mashina qilib olib yurish ham oson ish emas. Kerak bo'lsa, yangi mashinalarga ham sarflayapmiz. Besti ham bor ekan, aka. Best, best. Besti yili necha, aka? Bu 2015-yil. 2015. Kraskasi? Kraskasi, rixtovkasi bor o'ng tarafda. O'ng tomonda do'stlar, rixtovkasi bor. Orqa tomonlari ukam deganlarga ko'ringlar orqa tomonlarini ham holati. Yurish turishda kamchilik yo'q aka. Yo'q, holat zo'r. Motorlari chotki aka. Xudolasa do'stlar, zo'r motorlari chotki, 65 talik temir metan, salon qismlarini ham ko'rib turibsizlar. Chiroyli qilib kelishtirib beramiz jigarlari. Bo'laveradi aka, buni necha pul deyapsiz endi? Aka, 7 million 200 bilan chiqarganmiz. Holat ham boshlandi. 7 million 200 bilan bosh to'lov do'stlar chiqadi. Kelishsin, 7 million 100 bilan chiqarib beraman aka mana shuni. 7 million 100 bilan. Albatta. Shu do'stlar chiqib ketadi, murojaat qilasa. Keyingisi. Keyingisi 2018-yil. Aha. Yangi ekanda bu yo'mi? Yangi. 18 5 do'stlar. Balonlarini ko'ringlar holatlarini. Orqaga tonirovkalar. Salon do'stlar. Holati katalog, reflektor tomonlarini ham jigarlar ko'ringlar holatlarini orqaga tonirovka qilingan jigarlar gap bo'lishi mumkin emas. Nech pul bu aka? Xo'p, buni aka qamasini aka 1 million 1 tushirib aytaveraman bo'lmas. Shuna qiling aka. Narx qiynamay, o'zim ham qiynamay. Narx tushgani shu bo'ldi deng. Ha. Bularni aytib qo'ya, o'sha bo'yicha kelib olib ketishaveradi aka. Aytinga bularga. Mashinaga 7 million 300 ming so'm bilan berib yuboramiz. 7 million 300 ming so'm bilan do'stlar. Har doim aytaman do'stlar, bitta telefonni puliga mashina olib qo'yinglar do'stlar, kelib qo'yinglar deb. Mana sizlarga o'sha telefonni puliga. Lekin aka, bularni yurish turishi, hamma yo'lga javob berasizlar aka. Xo'p, javob beramiz. Tekshirib ko'rsatib bo'laveradi. Bularcha aka, bular mashinalarni qaringlar do'stlar, turishi. Bunimiz aka 2016-yil. 16, aha. 89 bu. 89. Konditsionerli. Aha, aha. Mana do'stlar, ko'ringlar holatini. Lasetti rul, deflektor, chihol do'stlar, bar evakuatorpulik. Ehe, mashina tayyor ekan. Orqaga tonirovkalar, salonlarimiz mana do'stlarim. Murojaat qilishlar mumkin. Hamda avtomashinani bu tomondan ham to'ttalik motor, konditsioner, gidravlika, holatlari fara do'stlar mana. Gap yo'q. Bu qancha aka? Pulimizni 7 million 100 qilib beramiz buni. 7 million 100 200 deganmiz, 7 million 100 qilib beramiz. Ketdi mana sizlarga mashina. Gap yo'q. Bu ham o'sha narxda. Bu ozgina qimmatroq. Qo'ying endi bizlarga arzonroq qilib. Yo, bularga nisbatan sababini aytaymi? Aha. Mashinani unda o'zingiz bilasiz, ajratasiz. 2018 119 ming yurgan mashina shokolad. Shunga ham qilib qo'ygansiz. Shunga ham qilib qo'yilgan. Maladis. Benzinmi bu, gazmi? Gaz. Gazlari bor do'stlar, yurgani. Ko'rdinglar jigarlar, pulik, mulik hammasi bilan. Bu MX pozitsiyada do'stlarim, murojaat qilib o'tiraman. Ekonomichni motor aka, ravon. Ekonomichni do'stlar, motorlarimizdan. Gap bo'lishi mumkin. Turishdan ham bilasiz-ku mashina. Nech pul bu aka? Buni 7.5 emas, 7 million 400 dan chiqarib beramiz aka. 7 million 400 dan do'stlar chiqarib beramiz. Sharoitga qarab olib ketishinglar mumkin. Bemol jigarlar telefon qilinglar. Ha, sizlarga mashinalarimiz.
dollarga hisoblaganda ketadi bir 560 dollar uyoqda ekanda. Shunaqa. 500 dollardan o'pdim desa ham do'stlar bo'laveradi. Telefon qilinglar akalarim, murojaat qilaverasizlar. Endi Nurmuhammad aka bitta gapdi. Bu ko'rayotgan odam o'ylashi mumkinda, bu Nurmuhammad ko'chaga qo'yib olgan mashinasini sotib yotibdi, bir ofisi bormi, joyi bormi deydiganlarga bitta ko'rsataylik aka ofisni. Ketdik, ketdik. Xo'p, do'stlar. Hozir sizlarga ofisni bir qator ko'rsatamiz. Ko'rib turganlaringizdek, chiroyli qilib jigarlar mana sizlarga murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Mashinaga kelasizlar, aytib o'tilgandek, bu yerda Globus aptekasi bor do'stlar. Ichkariga kirib, ichkarida hamma sharoitni sizlarga tushuntiradi. Oylik to'lovlari, boshqalarini do'stlar. Mana salonlarimiz, shundoq kirishlarda muzdoqqina suvlarni ichi do'stlar. Mana shu yerda hamma ishlar bo'ladi. Hozir Abiddan keldik o'zimizdan sizlarga chat keltirib video qilgani do'stlarim. Nurmuhammad aka, Mogo firmasi o'zi qanchadan beri o'z ish faoliyatini olib boradi? Mogo avtolizing kompaniyamiz aka 2018 yildan beri faoliyat yuritadi O'zbekistonda. Xo'p, 5000 ga yaqin aktiv mijozlarimiz bor hozirgi kunda. Gap yo'q. To'lab bo'lganlar nomiga bezatkaz qiyinchiliksiz o'tkazib olishyapti. Bizdan qarzdan yopganlar o'tkazib olishyapti. Shu kelishadi. Mana joylarimiz bor. Endi nima deydi, odam ko'p bo'lganda ozgina kutib turishsa muammosi yo'q. O'zimiz hal qilib beramiz. Yana bitta narsada aka, ko'pchilik so'rayapti. Mashinani oldim, oy-moy to'lovlarini qilib oldim. Oxirgi etapda haqida ma'lumot berib qo'ying, eng oxirida nima qilinadi? Xo'p, oxirgi etapda aka mashinani olishdi, qarzdorni yopishdi. Yopishgandan keyin nomlarga o'tkazib berish majburiyati ham biz bo'ynimizda bo'ladi. Aha. Faqatgina ularga shu gayga xat qilib beramiz, nomer texpasport to'lov qilib olishadi. Hech qanaqa notariusga bor, nomiga o'tkazishga pul to'la, unaqa xarajati yo'q. Gap yo'q. Hech qanaqa hali uzoqi 1 kun yoki 2 kun. Gap so'z yo'q. Keyin yana bitta narsa, barter masalasi. 2014 dan yuqori mashinam bor. Masalan, Matizmi, Spark mini yurgan bo'lsa, Gentrami, Nexus 3 mi olib ketaman. Shu haqida ma'lumot berib yuboring. Xo'p. Mashinalar agar 2014 ishlab chiqarilgan yoki 2014 yildan past bo'lmasa, aka, olib kelishadi. Biz talablarga tushsa, mashinadan kelishib qolsak, olib qolamiz. И o'zimizdan biror mashina yoqtirsalar qilib beramiz. И bizdagi mashinalar ma'qul kelmasa, bozordan yoki o'zlarining oshnog'ayini, qarindosh-urug' qanaqadir hali ishonchli mashinalar bo'lsa, olib kelishsa ham biz qilib berish imkoniyati bor bizda. Gap yo'q aka. Ma'lumotlar uchun katta rahmat. Kelishaveradi, xudo xohlaydimiz. Xo'p, rahmat. O'ylaymanki, video normal bo'ldi, chunki ko'pchilik o'ylayapti do'stlar, va sizlarga qisqa lekin konkretni ma'lumotlarni berdik. Kelinglar, mashinalarni olib ketinglar. Bitta narsani unutmanglar do'stlar, bir narsaga erishish uchun bir narsadan voz kechish kerak. Sizlar hozir voz kechadigan narsalar ham menimcha arzimagan pul, to'g'ri, kimlar uchun arzimagan, kimlar uchun katta pul. Lekin bunaqa imkoniyatni faqatgina Mogoslarga taklif qilyapti. So'rab, surishtirib, mashinaga kelsanglar, mijozlarimiz sotib olgan mijozlarimiz nomerini berib gaplashtirib ham qo'yamiz deganlar, murojaat qilinglar. O'zlaringiz yozib qo'yinglar. Keyingi manzilda inshaalloh yozsanglar kommentariyaga albatta sizlarga ko'rsatamiz. Kanalga obuna bo'yinglar, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Mogoslar bilan birgalikda. Rahmat xonaga.